Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni kuzatib borayotgan aka-ukalar, ota-onalar. Bugungi mavzuyimiz hozirgi vaqtda juda ham dolzarb bo'lib kelayotgan mavzu haqida. Ya'ni shu O'zbekiston davlatimizda nikohlanuvchi yoshlarni, ya'ni bo'lajak kuyov va kelin bo'ladigan yosh o'g'il qizlarimizni tibbiy ko'rikdan o'tish mavzusiga bag'ishlanadi. O'zbekiston Respublikasining Vazirlar Mahkamasining nikohlanuvchi shaxslarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish to'g'risida qabul qilingan nizomi bor. Shu nizomni O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasida qaror ishlab chiqarilgan. Shu nizom asosida qaror qabul qilingan. Bu nizom va qarorga asosan 2004-yil 1-yanvardan boshlab nikohlanuvchi shaxslar tibbiy ko'rikdan o'tkazilishi belgilangan. Endi hurmatli ota-onalar, sizlarga meni doktor To'xa klinikamizni rahbariyati nomidan sizlarga mana shu nikohlanuvchi yigit-qizlarimizni tibbiy ko'rikdan o'tishlarida kimlarga murojaat qilish kerak, nechta mutaxassisdan o'tish kerak va oxirida kimdan xulosa olish kerak va bu nikohdan o'tishning asl ma'nosi, sababi, mohiyati nimada ekanligini tushuntirib beraman va mana shu davrgacha bo'lgan vaqtda tibbiy ko'rikdan o'tmagan yoki tibbiy ko'rikni o'tmasdan yozdirib, sog'lom deb yozdirib, xulosa olib, undan keyin oila qurib, nikoh o'qitilib, to'y bo'lgandan keyin bilingan, aniqlangan va juda ham murakkab, muammoli holatlarga olib kelgan, ya'ni sudlanishgacha bo'lgan misollardan 4-5tasini aytib o'taman.